Man Fazliddin bilan jangga tayyorman. Oktagon Liga, manga yaxshi taklif bilan chiqinglar. Fazliddin bilan jang qilib, yil jangi qilib ko'rsatib beramiz, xudo xohlasa. Mana shu haqiqiy спортивный bir-biriga вызов tashlash bo'ladi. Hech qachon boshqa davlat bilan boshqa davlatni aralashtirmash kerak. Bitta shaxs sportchi ikkinchi shaxs sportchiga haqiqiy mana shunaqa do'stona вызов tashlasa, hamma xursand. Tojikistonlik judayam ko'p mani yaqinlarim. Sizlarni hammalaringni yaxshi ko'raman. Tojikistonlik muxlislar uchun, O'zbekistonlik muxlislar uchun haqiqiy yil jangini Fazliddin bilan ko'rsatib beraman. Fazliddin, do'stim, O'zbekistonga kelsang, seni gullar bilan, sharlar bilan kutib olaman. Welcome to the Uzbekistan.